narxi 15 ming dollar bo'ladi. Faqat oldindan 5 ming dollar avans berasizlar. Sababi o'zimizning xarajatlar uchun. Hammasi abeti ichida, hamma musor-pusurlari hammasini yo'qotib, chiroyli qilib, top-toza qilib, pokiza qilib topshiramiz. Bo'lmasa, biz og'ayni bilan bir maslahatlashaylik. O'shanga qarab sizga kechki payt telefon qilamiz. Bo'ladi, ya'ni 10 ming dollarga qilib beramiz, aka. Bo'lishimi? Ha, bo'ladi, ya'ni aka. O'zi ish yo'q-da, shuni kelishtirib aytaman. Qachondan boshlaysiz? Bizga imkon qadar tezroq boshlashingiz kerak-da. Ha, bizda bolalar ham bekor, o'zi bekor edi. Ertadan boshlayveramiz, aka. Tezlatib. Qanchada bitirib beraman dedingiz? Harakat qilib shu 1,5 oyda bitirib. 1,5 oyda bitirib berasiz. O'g'ay nima deysan? Bo'ladi. Bo'l. Faqat aka, bizga avans berasiz. Biz ishni 50% ni olib, oldindan ishni boshlaymiz, aka. O'shanda nech pul berishim kerak? 10 ming dollar bo'lsa, 5 ming dollar berasiz. Kamroq bersa bo'lmaydimi? Yo'q, aka, shu 5 ming olib bizga keyin hadeb pul so'ravermaymiz. Bo'ldi, beraveradi. Xudo xolisi o'rtog'imga ozgina defekt joylab qo'yib qo'ygan. Anaqa narsalar bo'lmaydi. Sifat bo'lib chiqadi. Yo'q, aka, harakat qilib chiroyli qilib beramiz, sovg'a qilamiz. O'rtog'im oldi uyalib qolmaydi yana. Yo'q, harakat qilib men chiroyli qilib beramiz. Mana aka. Anchadan beri ishlab yurgan bolalar. 5 ming dollar, aka. Rahmat. Sana olmaysizmi? Yo'q, bo'ldi, aka, ishondim. Faqat aka, bizani bolalarga 3 mahal pitani qilib berasiz. Keyin men musor-pusurlarga ularni bolalar olib kelib ishlatamiz, ularga ademi berasiz. Keyin bizani bolalarga yotoq joy kerak. O'shalarni qilib berasiz. Keyin u joylar ham ozgina sovuq ekan, ozgina o'tlarga isitib, anaqa qo'yib pechka qo'yib berishingiz kerak bo'ladi, aka. Nega g'alati emasmi? G'alati emas. Hamma ustiga kelsa, hamma narsasi ichida qilib beradi bu narsalar. Yo'q, aka, biz hamma joyda shunaqa. Bizani bolalar bu musorlarni olmaydi, aka. Bizani bolalar faqat tayyor joyga kelib ishlaydi. Abetingga kim ko'taradi u? Bizga narsalar yo'q bo'lmaydi. Chumahal pitani qilib berasiz, aka, bolalarga. Chumahal pitani qilib ishlaydi. Keyin bizani bolalar aka soat 9 dan 6 gacha ishlaydi. Yo'q, bizga to'g'ri. Bizga to'g'ri kelmaydi, pulni olib gapni. To'g'ri kelmaydi. Sog' bo'lasizlar. Kimni olib kelding? Ustaga ham o'xshamaydi-yu. Ani ustaga telefon qilaman. Bu yaxshiroq edi, u ishiga ham, gapiga ham javob beryapti. Ha, buning nima deyotganini bilasan? Kechgacha ishlaymiz deyapti-da. 9 dan 5 gacha, 9 dan 6 gacha 3 mahal pitani. Nima degani bu? Ani ustaga telefon qil. Telefon nechi nomeri? Ha, bo'ldi, bitta bor ekansiz. Alo. Alo. O'ladi. Va usta charchamayapsizmi? Rahmat, ahvolingiz yaxshimi? Ha, rahmat, siz tuzimsiz? O'ladi. Siz bilan gaplashuvdik-ku, ish bo'yicha. Ish bo'yicha edi? Do'kon. Do'konni remontga patkul chiqib berish kerak edi. Bo'ldi.